12. Aka, Вообще baland aka lekin. Bozorda ko'ryapsizmi, savdo yo'q. Ko'rdim, aka. Halol пробег mi? Пробег halol, aka. Pasportni ko'rsatingchi. O'g'ilchangizmi? Ha, o'g'ilcha. Qanday? Isming nima? Ha? Murodjon. Murodjon. Hisob ma'lumot nomingizga chiqqan ekan, 23-yil. Ismingiz nima? Aslan. Kim? Aslan. Ayiz biladilarmi o'sha? Dilfuza opa. Пробег qancha bo'ldi? 9000, aka. 9212. Magnitofon qo'yibsiz-a? Без magnitofon chiquvdimi? Lyuk yo'q. Yo'q. Kolonka, magnitofon to'rtta мягкий Yana bor qo'yilgan, aka. 23. Nechi pul qilamiz buni, aka? Baq keling. Aka, shu 12 O'tiraverasiz mana shu bozorda. Ha? Ishoning, o'tiraverasiz. Ya, aka, 12 ming so'ra lekin. Семечка ni yaxshi o'qibsiz-da. Запаска da. Bagajini qarang, aka, qanday tortdi. 12 ming kim so'ra? So'rabdi, aka. Kim? Shag'dan so'ra hozir. Tirikchilikka so'ram. Yo'q, e. Minishgan? Bilmayman endi. Minishga so'ra cho'g'. 9000 пробег. Bitta lyuk yo'q. Men shuncha. Qancha ko'nglingizda? Ismingiz nima? Aslan. Aslan aka. Sunnatiga o'tamiz, aka. Ya, aka. Bu Sunnatiga o'tamiz. qorami ish qilib? Qora. Necha pul o'tasiz? 100 o'tamiz, aka, 12 ming 800 dan. E, aka, qarang. Chetda emas edingizmi? Yo'q. O'zbekistonda yashayapsizmi? Hech qayerga ketganingizmi? Yo'q. Narx-navodan xabaringiz bormi? Xabarimiz bor, aka. Nima bunaqa qilyapsiz bo'lmasa? Nechi pul deyish kerak mana, aka. 12 800 dollar bilasizmi qancha baland aytyapsiz? To'g'risida man akamsiz mana. Aka, menga oluvchi ham begona, siz ham begona. Ya, to'g'ri. Man просто obuna bo'lgan odam arzon olishligi uchun harakat qilaman, bo'ldi. Shuning uchun ham har bitta do'st birodarlar obuna bo'lib qo'yingizlar, narxni maksimal tushiramiz. Man sizni aksion qilolmasam kerak. Ya, aka. Hozir 100 siz o'tamiz, dehqonsiz, aka. Man aytayotgan narxda aytaman, bir shapaloq urib yuborasiz, tamom. Yo'q, ya. Nima bo'lar keyin? To'g'risida o'tirish bo'lmay. Nomer telefoningizni ayting. 94 474 474 37 77. 37 77. U pullar baland. Kattaqo'rg'ondan siz, ha? Shunday. Kattaqo'rg'onlik do'stlaringizga nechinchi yilsiz? 96, aka. Mandan kichkina ekansiz. Ha, aka. Do'stlaringizga ayting, obuna bo'lishsin. Obuna Keling, bo'lib qo'yinglar, akalar. Aka, Koreys shuni o'ziga. 12 ga bering, bermagan narsa. Ya, 12 kam bo'ladi, Aka, aka. Siz menga xo'p deng, menga xo'p deng. Menga aytsangiz topib beraman shuni. 12 ga bering. 12 ga nimadir qo'shib olib ketadi, bilan to'xtang. Yo'q, aka. Nimadir qo'shib olib ketadi. 12 ming 800 dan sunnatiga o'tamiz. Yo'q, aka, unaqa qilmang. Unaqa Ya, qilmang, aka. aka. O'zimiz ham buni. Qarang, mashina qanday tortdi, aka. Aka, yakson qilishasiz. Ya, ha, gaplashamiz. Savdosini aka. xalqqa qo'yib beraman. Keling, bo'lmaydi. Maylimi? Bo'ldi. Halqa qo'yamiz. Xalqni o'zi to'g'ri, Nomer aka, telefonni bo'lmasa. aytdilar, yakson qilingizlar. Pastdan keyinlar.